Qayerda eding shu paytgacha? Aka, Qayerda eding shu paytgacha? Mani kechiring. Tirik ekansan, nimaga xabar bermading? Bir og'iz aytib qo'yish qiyinmidi? Nima, tosh davrida yashayapsanmi? Aka, mani avval eshiting, Nimani iltimos. eshiting? Onam qanaqa his qilganlarini bilasan? Sanga farqi yo'q-da, to'g'rimi? Kasal hollarida Turkiyagacha borib, morgdan ham, ano militsiyasidan ham qaraganlarini bilasanmi? Dengiz tagidan ham qidirishga rozi edilar sani. Yo sani o'ligingni, yo tirigingni topish uchun. Sanga farqi yo'q, muammo faqat sanda bor-u, to'g'rimi? Suvga tushganda nom nishonsiz yo'q bo'lib qolding. Mayli, men yomondirman. Onangni o'ylamadingmi? Aka, Ha? Shunaqa xafa qiluvmidik? Men senga nima ayb ish qilgan edim? Shunaqa bezor qilganmidim? Shunaqa joningga teguvmidim? Nima yashirinding? Aka. Akajon. Mani kechiring. Sandan judayam Mani xafa. kechiring. Mani kechiring, iltimos. Sog'inmadingmi? Man lekin judayam sog'indim.